Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 8-yanvar. Qor yog'yapti. Zaminimizda hali ham ustalar ishlayapti mana. Hamma yoq remont. Gazxonamiz mana. Ichkariga kiramiz. Atkoslar olindi, chiroyli qilib. Dovonlar oqlandi. Podval eshigi joyiga o'rnatildi. Takvinlar o'tyapti hali. Mana meni qiynayotgan muammo elektrikani qilib berishim ustalarga. Televizorga joy tashab ketdik Mahmudga. Tepada korobka qo'yibdi. Aytgancha kuxonning tepasini yaxshilab yopib bordik mana. Chang-pang bu yotmasin deb shuni yopib qo'ydik. Mana shu yerda vitishka bo'lsa, gaz bo'lsa, shundoq. Rozetkalar tashab ketdim. Dahshat. Mana ozgina qoldi mana, xudo xolisi 3-4 kunlik ish qoldi. Endi aboylarni yopishtirsa, yana bitta video qilaman, ko'rasizlar. Kuxnilarni qo'yib tashlaymiz bugun erta. Farix o'rtog'imni chaqirib kelib, mebelchi o'rtog'imni billa mebellarni osib tashlasak, ish yarmi o'tgan bo'ladi, qilingan bo'ladi. Kanalimni kuzatishda davom etinglar. Mana remontli ishlar bo'lsa aytaverasizlar. Oldindan kattaga rahmat ko'rganinglar uchun. Like bosib, padpisatsa qilishni unutmanglar. Ciao.